Rossiyaning hukumatdagi Yedinaya Rossiya partiyasi deputatlari bir haftadan buyon Qozog'iston yerlari Rossiya tomonidan sovg'a qilingani va uni qaytarish lozimligini ta'kidlamoqda. Qozog'iston muxolifat faollari bunday da'volarga nisbatan Qozog'iston Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqidan chiqishi kerak degan talabni oldinga surdi. Putin rostdan ham Qozog'iston yerlarini qo'shib olishni istaydimi? Biz kerak bo'lsa Qozog'iston Yevrosiyolik ekonomikalik odaqdan chiqamiz. 10-dekabr kuni Rossiya Davlat Dumasi deputati Vyacheslav Nikonov Rossiya Davlat telekanali orqali Qozog'iston oldin umuman mavjud bo'lmagani va uning yerlari Rossiya tomonidan berilgan katta sovg'a ekanligini aytdi. Oradan bir kun o'tib faollardan biri Moskvadagi Qozog'iston elchixonasi temir panjaralariga Shimoliy Qozog'iston Rossiya yerlari deb yozilgan banner ildi. 12-dekabr kuni Qozog'iston Tashqi ishlar vazirligi Davlat Dumasi deputati bayonoti yuzasidan Rossiya diplomatiga norozilik notasi topshirdi. Qozog'iston hukumati Rossiya Federatsiyasi davlat arboblari kelajakda bu kabi bayonotlarni bermasligining oldini olish borasida chora ko'rishga chaqirdi. Qozog'iston parlamenti deputati Baxitbek Ismagul Rossiya Dumasi deputatini ig'vogarlikda aybladi. Bu kabi siyosatchilarga Rossiya jamiyatida qiziqish borligi va uni Rossiya 1-kanali namoyish qilganiga afsus bildirdi. Qozog'iston Senatining mudofa va xavfsizlik qo'mitasi raisi Muxtor Qulmuhammad Rossiya deputati gaplarini siyosiy mas'uliyatsizlik va tahqirlash deya izohladi. 13-dekabr kuni Rossiyaning Olmaotadagi konsulligi binosiga Shimoliy Qozog'iston bu qozoqlarning yeri deb yozilgan plakat osildi. Shundan so'ng Rossiya Dumasining MDH ishlari bo'yicha qo'mitasi rahbari o'rinbosari Viktor Vodolovskiy Davlat Dumasi nomidan Rossiya Qozog'iston suverenitetini to'liq tan olishini aytdi va kelib chiqqan ixtilof barham topishiga umid bildirdi. Biroq Vodolovskiyning uzrxonligidan bir kun o'tib, 14-dekabr kuni Rossiya Dumasining yana bir deputati Yevgeniy Fyodorov yanada balandroq ohangda Rossiya Qozog'istonga sovg'a qilingan yerlarni, shu jumladan Olmaotani ham qaytib olishi kerak deb chiqdi. Janob Nazarboyev, To'qayev va Tashqi ishlar vazirligi ketishni xohlaysizmi? Marhamat, jamadonlarni olib, yerlarni Verni, ya'ni Olmaota shahrini va qolganlarini berib ketavering degan Fyodorov. Yevgeniy Fyodorov Rossiyadagi hukmron partiya Yediniya Rossiya nomidan deputat bo'lgunga qadar Rossiya prezidenti ma'muriyati qoshidagi mudofa kengashida ishlagan. 16-dekabr kuni Rossiyaning Liberal Demokratlar partiyasi rahbari Vladimir Jirinovskiy Davlat Dumasi deputatlarining Qozog'istonga bo'lgan hududiy e'tirozlarini qo'llab-quvvatlashini bildirdi. Rossiya siyosatchilarining bu kabi da'volari Qozog'istondagi ziyoli va faollarni jumbushga keltirgan. Qozog'istonlik siyosatshunos Daniyar Ashimbayev Nikonov va Fyodorovlarning bayonotlariga izoh berarkan, Rossiya bu kabi beo'xshov chaqiriqlarni aytish darajasida ittifoqchilarga ega emasligini aytdi. Qozog'istonning taniqli shoiri O'ljas Sulaymonov Qozog'iston shimoldagi viloyatlarga ko'proq e'tibor qaratishi lozimligini urg'uladi. Qozog'istonning muxolifatdagi va hali adliya vazirligidan ro'yxatdan o'tmagan Demokratik partiyasi lideri Janpolat Mamay Rossiya deputatlarining chaqiriqlariga javoban Qozog'iston Yevrosiyo ittifoqidan chiqish bilan javob berishi kerakligini bildirdi. U Qozog'iston rahbariyati bu borada sustkashlik qilayotganini ta'kidlagan. Bular mana Nazarboyev bo'lsin, To'qayev bo'lsin, boshqa da shendlar ashiq chiqib aytuv kerak edi. Qozog'ning yerine ko'z tikkan Қазақтың тәуелсіздігін, мемлекеттілігін мойындамайтын кез келген адамды біз қылмыстық жауапкершілікке тартамыз. Оларға Қазақстанға кіруге тыйым салынады. Біз керек болса Қазақстан Еуразиялық экономикалық одақтан шығамыз. Одақтасымыздың осындай сөз айтуға қандай қақысы бар деген сөзді ашық айту керек. Qozog'iston yerlariga da'vogarlik chaqiriqlaridan bir hafta o'tib 17-dekabr kuni Kreml bu borada rasmiy munosabatini bildirdi. Rossiya konstitutsiyasi bo'yicha mamlakatning tashqi siyosatini prezident belgilab beradi degan Kastak xabar agentligi so'roviga Rossiya prezidentining matbuot kotibi Dmitriy Peskov. Shu yilning 21-iyunida Rossiya prezidenti Vladimir Putin Sovet ittifoqiga kirgan vaqti ko'plab respublikalar tarixan Rossiyaga tegishli bo'lgan yerlarga egalik qilib olganini aytgandi. Putinning ta'kidlashicha,
SSSR tarkibidan chiqayotganda bu mamlakatlar rus xalqidan sovg'a olgandek emas, balki qanday kirgan bo'lsa, shunday chiqishi kerak bo'lgan.